Endilikte vatandaş vaziyet ve muhakeme hazırlayıp gelgen bir haberini beşide vaziyet dep sizge ettim. Bugün çislağ 2022 yıl 4. ayının 2022 yıl 4. ayının 26. günü. Meyada birinci haber. Canlının nazarı yaxşı bilisiz YouTube vatandaşım. Amerika Cungoğa her bir işler boyunca zər biliş bilen tehdit saldı. Canlının nazarı 4. ayının 26. günü Rusya Moldavya hücum kıldı. Moldavya hücum kıldı. YouTube. Canlının nazarı. İkincisi biz dovi ahbarat takal dedik. Bunda gelmez bunu. Dovi ahbaratı hareketini toxtatqanlığı doğrusu doktoruş. İşki ahbarat mülazimetimizni tertipke selişimiz gerek bulganlıqtın. Dovi ahbaratığı mensip bolgan torbetle APP qatarlıqla. Şangan vaqtı 2022 yıl 4. ayının 26. günü saat 16'da bütünley hareketten toxtadı. Her qaysınlarının uzun yıllardan beri dikkat qilib, bizni qollab kelgeninlarga rahmet. Dovi ahbaratı 2022 yıl 4. ayının 26. günü. Bundan ayrılıq his qilisiz, ben davamlıq sizlərə sözləb gületdim. Dovi ahbarat doğru bu Merkezi Komitetinin organ gezeti dercelik deseniz buludu dep atap kelgen edim ben. Aslı dovi ahbarat doğru bu Amerika'da New York şehirde kurulan keyin bu üzün baş ştabını tuyuksuzdu Beijing'e ötkep ketken. Onun kim bu dovi torbetinin tahrir ayeti. Bir kısmı Tayvan'da, bir kısmı Şangang'da işlegen idi. Yakınlarda Tayvan'daki tahrir bölümü tahriyat takaldı depti. Futuruştan keyinki jarayanida anda dovi torbetini takip etişinin sebebini yana bir haberde devletinin yaka partiyanın işki kısmındaki macralar Canu Cedelle'ge münasebetlik takaldı degen bir cümleni işiltipti. Lekin bu bir iki günde bir sizlerge misal ölüp buna haberlerini anlattık. Undaq jerek maqali ilan qılğan emas idi dovi torbeti. Meli üçepti, meli bir haftalık olsun her gün görüp duruyatqan idim ben misal üçün. Undaq ciddi ahbarat karakterlik haberleri vermegen idi. Bu qandaq Merkezi Komitetinin içki kısmıdaki Cungo Partiyası Merkezi Komitetinin içki kısmıdaki macralarga aralışıp kaldı. Bu keyin aldığımızda oturga çıkışı mümkün. Lekin şunu bilin ki növbetli Cungo'nun içki vaziyeti nime? Onun içki vaziyeti xalqaraga qanday inkas payda qiladi? Xalqara Cungo'nun içki vaziyeti to'g'risi degan nimalarni ishlaydi? Nimalarni ishlayapti? Masalan, Cungo Kompartiyasi şu olib keldi. Masalan, Shanxayni misal qilaylik. Hozir ya Shanxay mustaqilligi degan katta torbetlarga chiqib qoldi maxsus programma bo'lib. Anda Shanxay tugashdi, Shanxay kontrolluktan chiqib ketdi degan so'zda. Tününkü haberlerde mesela kömüş bilen kazanını dumba kılıp çeliş. Kömüşünü kazanı urup çeliş. Moşuna bilen koçağı çıkımız dep Şanxaylık tayyarla kılıp atırdı degen geplen oturuğu çıktı. Endi hazır Beijing'e gelseniz, Beijing mi Şanxay'nın ahvalı aslında okşaşla. Jokomla kuyuyoruz. Şanxay'dan endi Beijing'e ötkeldi. Acayip bir iş. Şuna dikkat kılın vatandaş. Ben dedim bir katem. Şanxay'da jokomla kuyuyoruz. Şanxay'ın bakınıdaki Hangzhou şehri şu. Şanxay'ın bakınıdaki Suzhou şehri şu. Acayip şey. Bu şehirlerde jokomla kuyuyoruz. O bu degen gep yok. Fakat Şanxay. Endilikte yanın yol nurgun şehirlerini taşlap bu jokomla kuyuyoruz. Beijing'e göçüp gitti. Bak kaldısı hikayeler bu vatandaş bilmeyi. Kaldısı hikayeler bu. Aradayken andın ağzı başlayıp Amerika koşmuş tatlı Cungo'ga harbiy ishlar bo'yicha zarbiy berish to'g'risida tahdid ishlatdi deydi.
Bunun ma'nosi nima ekan desangiz, vatandosh, yaqindan bir sizlarga so'zligidek bo'lmadi, qanday hisobda biz uchun aytganda muhim xabar emasmi deyilibmi kelgan va shundoq deb muomala qilgan edim men. Tinch okeanda, masalan, Avstraliyaga yaqin joy, Tinch okeanning bir yaqin qismida Solomon taqim orollari deydigan orol davlati bor ekan. Çünkü hükümet hozir bu devlet bilan bexatarlik shartnomasi imzolab bunun qo'l qo'yish bo'ldi. Minister Wang Yibujan qo'l qo'yishib bo'ldi. Biroq bu Solomon taqim orollarining Jungo bilan bu munosabatni o'rnatishi Avstraliya nayta qattiq qarshi turdi. Çünkü Avstraliya dediki, agar Solomon taqim orollari bilan Jungo bunda shartnoma bexatarlik shartnomasi imzoladigan bo'lsa, Jungoning harbiy qismlari Solomon orollig'iga keladi, u vaqtda bevosita Avstraliyani nishonga oladi. Degan bilan hozir bugun Latin endi Jonlining nazari anda Mashang Shinwen yana nima halqiliq paytlar degan to'r batlarda nimalar o'tirib chiqyapti desangiz, Avstraliya Jungo bilan o'z oldiga bir qapas elishib beqish niyati keldi deganda gap so'zlar chiqyapti. Buni qo'yib turaylik. Endi agar Solomon voqeasiga munosabatli Jungo kompartiyasi o'zi imzo qo'ygan shartnoma bo'yicha Solomon orolida agar harbiy ishlar qurilishi, masalan harbiy baza elib berish bo'ladigan bo'lsa, buni demak Amerika Qo'shma Shtatlari qabul qila olmaydi. Tinch okeandagi bunday o'zgarishni Amerika Qo'shma Shtatlari qabul qilamadi degan gap. Shunga men sana harbiy harakat qo'llanaman dedim o. Canım bugün ba'di uni hemen qisman anglab baktım. Solomonni eg'izga oldi. Boshqa gap yo'q. Ondan keyin yana bir xabar, vaziyatga aloqador bir xabar hozir Germaniyaning qaysi bir shtatida Amerika Qo'shma Shtatlarining harbiy bazasida 40 davlat qatnashgan yig'in ochildi. Vatandosh bu yig'inga o'xshashlar Asiyadan Avstraliya bilan Yaponiya qatnashtirildi. Bu bir katta ish. Ondan buningga qo'yilgan mavzular va sharhlar uchun aytsangiz, bu qatam NATO yana bir qadam ilgarilagan holda Jungo to'g'risida so'zlab aytdi yoki Jungoga bishorat yetkazdi degandek bir jumla chiqdi. 40 davlat Germaniyada NATO'ning yig'ini. Bu 40 davlatninki davlat mudofaa ministerlari yig'ini. Davlat mudofaa ministerlari yig'ini ekan, ana ahvol shu yerga yetganda Jungo bu to'g'rida bir narsa demedi ta hozirgacha. Onun xabar yetkazdigan xabari hozir hisobda qoldi. Dovi to'rbitda qoldi. Jungo tarafdan kelgan xabar tugidi desangiz bo'ldi. O Shenhuaxiyning Remibona xabarlari o xabar bo'lmaydi. Chunki ancha-muncha Dovi bir mo'tazillik bilan xabar konkretligi yoki organalligi bilan ish ko'radigan to'rbiti bu taqoldi. Jungo to'g'risida xabarlar ketdi deymiz. Endi atagan qaysi yoqda yetib keldi. Hozirgi vaziyat mushu, yomon nozik bo'ldi. Solomon taqim orollari, Avstraliya Jungo munosabati, Amerikaning agar bu shartnomani kuchga yiqilgan bo'lsam, men harbiy harakat qo'llanaman degan darajaga yetganidan qaraganda, ish bek eg'ir vatandosh. Ish bek eg'irdek turdi. Endi shuning yarasha endi vaziyatimizni tahlil qilsak, Jungo hukumati o orolda harbiy baza quramdi yo'q. Harbiy ishlar tashkili yoki harbiy yetkazib keladigan ish qilamdi yo'q. Solomon taqim orollariga. Agar mushlarni yetkazib keladigan ish bo'lsa, Jungoning maqsadi nima? Vaqtida Jungoning bu maqsadi bilan Avstraliyaga qanday muomala qilmoqchi? Bu ishlar murakkab bir jarayon ekan vatandosh. Hozir ahvol shunga keldi.